Bu mani skuterim deydi-ku. O'sha kuni opam 12si olib chiqaman deb, skuterga ehtiyot bo'laman deb, kecha o'sha kuni mana bu stoykaga urdilar. Tasavvur qiling, 12si. Yetmaganda боковой yap-yap yangi mashina, 26-yil, 2026. Qaranglar. Боковой sinib. Bu yoqdan eshikdan urganlar.